Uzdul HTML darsligi 9-qism HTML ulanish. HTML ulanish xat kuchi haqida. Ulanish bir harf so'z jumla yak bir parcha rasm bo'lsin bo'laverdi. Ulanish xat kuchining roli mushu elementlarni muasir qilib chekganda boshqa turbat yoki turbatning ma'lum o'rni ichildi. Mouse tilkisi ulanishning ustiga kelganda bir kichik qo'l rasmga aylandi. Biz xat kuchi orqali HTML da ulanish quramiz. Ulanish xat kuchini ishlatishning ikki xil usuli bor. Birinchisi Mavi harf xarakteridan foydalanib yangi torbat ichish, ikkinchisi name xarakteri orqali bir torbatningki o'xshamagan o'rnini ko'rsatish. Unda bo'lsa biz ulgu misol ko'rib boqaylik. Oldida qaraydigan bo'lsak, mana bir ulanish xat kuchi ishlatilgan harfning qismiga uzlukum degan qimat berilgan. Buni yangi bekatda asson, buningki mazmuni visit uzlukum. Buni ost qismida Mavi qiymat berilgan qismiga osti qismida bir rasm elementini buning qiymat qilib bergan, bu bir logo rasm ko'rsatdi deb. Buningki unumini ko'rsak, unumi ma'qulolatda. Mana ustiga kelgan vaqtimizda mana kichik qo'l shakli ko'rindi. Ma'nosi shu. Buni biz bosgandan keyin Uzul tor texnik markazi deb bu uzul tor bekitniki bosh betik kirdi. Ostidagi rasmni bossaqmi o'xshash. Misol qaraydigan bo'lsak, buning eng ust qismida logo 1, logo 2, logo 3 deb 3 tal ulanishni bergan. Bu ulanishlarningki harf qiymatiga logo 1 degan ama oldiga quduq belgisi qo'yish orqali ham buning name qiymatini top degan qiymatni berish orqali mushtab belgilagan. Buning ostida nima bor deganda, bu yerda bir ulanish orqali ulanishninki ismini logo 1 deb bergan. Logo 2 deganninki name qiymatini logo 2 deb bergan. Logo 3ninkini name qiymatini logo 3 deb bergan. Andan keyin oxirida yana bir ulanish va top deb. Bu topninki ulanadigan adresini oldiga quduq belgisi bilan top deb qo'ygan. Bu qanday iqtidorni amalga oshirdi deganda, misol qaraydigan bo'lsak, masalan bu torbatning yuzida logo 1 ostiga sursam, logo 2, logo 3 deb 3 tal rasm bor. Men logo 1 ni bosgan vaqtimda mana Batman logo 1 degan o'rin keldi. Topni bossam, usti qaytib keldi. 2 ni bossam, 2 degan o'rin keldi. Mana ustida logo 1 bor, ostida logo 3 bor. Mana bu bir batning yuzidagi o'xshamagan o'rindagi mazmunlar ko'rindi. İkinci mazmun HTML ulanish xat kuchining grammatikasi. Harf xarakteri orqali ulanish nisha adresini belgilaymiz. Boshlanish xat kuchi bilan oxirgi xat kuchi orasidagi mazmun ulanish ko'rinadigan o'rindagi mazmun hisoblandi. Masalan, harf orqali ulanish adresini belgiladik. Andan keyin boshlanish xat kuchi bilan oxirgi xat kuchiningki o'rtadagi qismi buningki xat kuch mazmuni hisoblandi. Ulanish mazmun tekis, rasmiy yoki HTML ning boshqa elementlari bo'lsa bo'laverdi. Uchinchi HTML ulanish target va name xarakteri. Target xarakteri orqali yangi ko'znakda ichilish yoki mush ko'znakda ichishni belgilaymiz. Masalan, amaliy misaldagi target deganimiz blank deganimiz yangi betda asson degan. Niyat bassak hozir A degan bu turbatning o'zi qolib qoldi. Buning ulanib mayada yangidan uzlukum ichildi. Agar bu ikki ko'znakda echilmay, birli ko'znakda echilsin demoqchi bo'lsak, target degan chiqarib etsak, ya'ni uning qiymat bersak, batning olgandan keyin bosilgan bo'lsak, mushu batning o'zi uzul betiga o'zgarib ketdi degan gap.